Bugün paytaxtımızda funksional kub kurash musobaqasiga start berildi. Unda havaskor, professional va sport ustalari ishtirok etmoqda. Arqonga 5 marotaba chiqib, so'ng qo'lda tik holda yurish, 24 kilogrammlik ikkita giryani boshdan tepaga ushlagancha, tizzalarni galma-gal yerga tekkizib harakatlanish, keyin esa turnikka osilgan holda oyoqlarni baland ko'tarish. Mana shu mashqlarni bir vaqtning o'zida 4 marotaba takrorlab, 20 yoki 25 daqiqa vaqt ichida bajara olasizmi? Bu funksional ko'p kurash musobaqasining shartlari. Har qanday sportchidan katta kuch, iroda va chidamlilik talab etadigan mazkur sport elementlarini havaskorlardan tortib sport ustalarigacha uddalashga harakat qilishmoqda. 4 oydan beri shug'ullanib kelaman. Bu meni karyeram bo'yicha birinchi crossfit musobaqam. Boshqa musobaqalarda qatnashganda boshqacha hissiyot bo'lgan. Buningizda qanaqadir tushuntirib bo'lmaydigan hayajon bor edi, chunki umrimda birinchi marta qatnashaman bu musobaqaga. Faxriy o'rinlarni olib keladigan umiddaman. Men crossfit tanlaganim maqsad shuki, bu sport turida har xil sport turlari jamlangan. Masalan, suzish bor, turnik, kurash. Menga yoqgani bu yerda nafaqat texnika, o'zingizni o'zingiz yengishingiz kerak bu yerda. Chempion bo'lish maqsad. Ma'lumotlarga ko'ra, turnirda 78 nafar ishtirokchi kuch sinashyapti. Ulardan 66 nafarini erkaklar, 12 nafarini esa ayollar tashkil etadi. Qirg'iziston va rossiyalik sport ustalari ham bizning sportchilarimiz bilan bellashish maqsadida tashrif buyurishdi. Bu esa turnirning yanada qizg'in va bahsli o'tishini ta'minlaydi. Men bu sport turi bilan 2015-yildan beri shug'ullanyapman. Undan avval kurash bilan shug'ullanganman. Ushbu sportga o'tishimning sababi u juda qiziqarli. Butun dunyoda funksional ko'p kurashga qiziquvchilarning soni ortib boryapti. Ya'ni bu sport turi ommalashgan. O'zbekistonlik sportchilarning tayyorgarligi yuqori darajada, har tomonlama mahoratli. Eslatib o'tamiz, funksional ko'p kurash musobaqasi 24 yanvar kuni yakunlanadi.